Kunlarning birida bir ayol Allohning payg'ambari Musa alayhissalomning oldilariga keldi va "Ey Allohning nabisi, menga qalbimni shodlikka to'ldiradigan solih farzand berishini so'rab duo qiling," dedi. Musa alayhissalom Allohga o'sha ayolga farzand berishini so'rab duo qildilar. Alloh taolodan nido keldi. "Men uni aqim, ya'ni tug'mas deb yozib qo'yganman." Musa alayhissalom haliga ayolga "Alloh azza va jalla men uni aqim deb yozib qo'yganman" deyapti, dedilar. Ayol yig'lab qaytib ketdi. Oradan bir yil o'tgach, ayol yana kelib Musa alayhissalomga "Ey Allohning nabisi, Robbingizga yana bir bor menga solih farzand berishini so'rab duo qiling", deya iltimos qildi. Musa alayhissalom Allohdan u ayolga farzand berishini so'rab duo qildilar. Alloh taolodan "Men uni aqim deb yozib qo'yganman", degan javob keldi. Musa alayhissalom haliga ayolga "Alloh azza va jalla men uni aqim deb yozib qo'yganman" deyapti, dedilar. Oradan bir yil o'tgach, Musa alayhissalom boyagi ayolning qo'lida chaqaloq ko'tarib ketayotganini ko'rdilar va undan "Bu bola kim?" deb so'radilar. Ayol "Bu mening o'g'lim", deya javob berdi. Musa alayhissalom Allohdan "Ey Robbim, sen u ayolni aqim deb yozib qo'yganding. Qanday qilib unda bola bo'ldi?" deb so'radilar. Shunda Alloh taolo "Har safar aqim deganimda u ayol rohim derdi. Bas, rahmatim qudratimdan ustun keldi", deb javob berdi Alloh taolo.